Qotillikka tayinlangan jazoning og'ir ekanligi haqida ommaviy axborot vositalarida juda ko'p takrorlanayotgan bo'lsa-da, afsuski, bundan xulosa qilmayotganlar hamon uchramoqda. Xususan Andijonda ham 6 kishilashi bir odamni vahshiylarcha o'ldirgan jinoiy guruhning borar joyi panjara orti bo'ldi. Hozirgi lavha shu haqda. İki taraf ortasidagi kelishmovchilikning tagiga olib ketishi o'zaro adovatni alanga oldirib yuboradi. Jinoyat qurboniga bo'lgan marhum o'shanda bir tushirgan mushtini badalini jon bo'lishini bilganida edi, g'azabini jilovlagan, yaqinlarini hasratga qoldirib ketmagan bo'lardi. 2019-yilda boshlangan ziddiyatdan bezib ketgan jabrlanuvchi Rossiyaga ishlash uchun ketib yuboradi. U xorijdan qaytgach ham keyingi tarafning qasdi so'nmagan ekan. Jabrlanuvchiga qo'ng'iroq qilib duelga chaqirgani keltiriladi. Ayblov xulosasida telefon qo'ng'irog'idan so'ng uchrashuvning joyi va manzilini belgilab olgan shaxs qarindoshlari bilan jinoiy rejani tuzgani keltirilgan. Bizga berilgan hujjatlarda 6 kishidan iborat uyushgan guruh, atvorka, temir truba va 2 dona pichoq bilan jabrlanuvchiga vahshiylarcha tan jarohati yetkazib o'ldirishadi. Vujudi ilma teshik bo'layotgan do'stiga yordamga kelgan tanishi arang ularning qo'lidan qochib qutiladi. Jinoiy guruhning boshi devorga tegib attang qilganlarda kechib bo'lgan, o'zlarini sud zalda ko'rishganda ayblanuvchilarning yetakchisi tiz cho'kib kechirim so'ragani bilan qonunning ko'ngli yumshamadi. Uyushgan guruhning sudyadan jazoni yengillashtirishini so'rab yolvorishi marhumning oila a'zolari bag'rini tirnadi. Jinoyat kodeksining 97-modda 2-qismi P bandi bilan 18 yil ozorlama mahkum qilish jazosi, Jinoyat kodeksining 25/97-moddasi 2-qismi GPR bandlari bilan 15 yil ozorlama mahkum qilish jazosi, Jinoyat kodeksining 219-modda 2-qismi bilan 3 yil ozorlama mahkum qilish jazosi, Jinoyat kodeksining 59-moddasiga asosan tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan uzr kesil 18 yil 6 oy ozorlama mahkum qilish jazosi tayinlansin. Qona qaynoq yigitlar jahl ustida aql ketishini avvalroq tushunib yetishganida sud zalida o'zi va yaqinlarining boshini egishmagan bo'lardi.